Ishonchli injenerlik yechimlari yirik loyihalarda qulaylik asosidir. Kompaniyamiz 2,5 mingta odamga mo'ljallangan Toshkent shahridagi yirik masjidlardan birida ventilyatsiya tizimlarini muvaffaqiyatli amalga oshirgan. Loyiha nafaqat zamonaviy ventilyatsiya tizimlari, balkim Xitoydan keltirilgan yuqori sifatli konditsionirованиeni ham o'z ichiga oldi. Biz har kuni minglab insonlar yig'iladigan maskanda qulay va sog'lom mikroklimat yaratdik. Loyihalashdan tortib ishga tushgunigacha har bir bosqich xalqaro sifat standartlariga javob beradi. Har qanday ko'lamdagi inshootlar uchun zamonaviy ventilyatsiya tizimini yaratishda sizning ishonchli hamkoringiz Eurovent System.